Selamun aleyküm, kadirli biznes boshlamoqchi yoki biznesga qiziqqan insonlar. Mana briket mahsulotimizning yonishi. Mana bu briket apparatimizdan chiqqan briket mahsuloti mana bu tipadan qaraganda biz yoqib ko'rdik. Mana tagida shu 5-6 ta shu cho'p nimalar bilan yoqdik mana. O'sha o'zi cho'q bo'lgandan keyin tagi qanday holatda mana yonishini ko'ringlar. Mana bu briket mahsulotimiz bu alishka ko'mirdan pirslanganligi uchun yonishicha tezroq bo'lyapti. E'tibor bergan bo'lsangiz yonishi tezroq ham bo'lyapti. Narga bu tomondagisi esa bu qora ko'mirdan bo'lganligi uchun jicha sekinroq. Mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. So'raganlar uchun mana ko'pchilik so'rayotirdi, alishka ko'mir, bu ko'mir briketining yonishi qanday degan. Nimaga bu yonib olish? Uchun shu tagida jichik o'tin yoki bir cho'q nima bo'lsa, bir o'zi qizib tagi yonib olsa, o'zi yonaveradi mana holati. Mana ko'pchilik qiziqqanlar uchun yonishi mana unda qandaydir savollar tug'ila turgan bo'lsa, shu ekranimizning pastida nomerlar qo'yib qo'yamiz, telefon qilib so'rashlaringiz mumkin.